Metan, propan o'rnatamiz. Aksiya narxlarida. Hammaga assalomu alaykum. Mana bizda navbatdagi ish kuni ham davom etmoqda. Trekker mashinasiga propan qo'yib beryapmiz. Bu mashinamizga qo'yayotgan запчасть larimiz 47 talik белорусский balon, mana originali, dalillar ichkarida bo'ladi. Термотрубка, турецкий блок armatura kraynigi, заправочный si Atiker заправочный bilan qo'yib beryapmiz. Taglarini chiroyli shunday qilib установка jarayonini endi boshlaymiz. Oldi qismi установка jarayoni ketmoqda. Oldi qismiga original jihozlarda qo'yib beryapmiz. Запчасть lari Royal итальянский форсунка, blok уравнения si стыковка si 200 dan foydalanyapmiz. Редукторimiz Royal Nordica, итальянский редуктор. Ana o'rtasidan qo'yib beryapmiz. Bu tomonimizda Trekker 1 mashinasiga metan qo'yib beryapmiz. Bu mashinamizda qo'ygan запчасть larni men o'sha стыковка si 200 mingga foydalanyapmiz. X редуктор, X форсунка joylayapmiz. X редукторimiz, X форсунка. Ishlanmoqda. Orqasiga 90 talik metan bo'ladi.